Shu desalar og'aylar ko'chada ketib boraysam, ko'chada Avazni ko'rib qoldim. Avaz-ku deb shunday qilib e'tibor qilsa bitta qiz bilan gastitsiyaga kirib boryapti. Men ham bildirmasdan buni rasmga tushirib oldimdagina, keyin birdan o'ylab qarasam, to'xta dedim o'zimga o'zim. Hozir buni ishlayman deb oyog'imda qo'limga olgancha yugurib tepaga chiqdim. Bir payt sinkirib ichkariga qarasam, ichkarida Avaz. Voy, o'lmasam sharmanda. Buni hozir ko'rmasam bo'lmaydi deb eshikni ochsam. Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Qiz qani? Qanaqa qiz? Hozir bitta qiz bilan kirib ketdingmi? Ha, noto'g'ri tushunibsan. U mijoz edi. Yur, hammasini tushuntirib beraman. Yurchi? Bir payt qarasam, do'stim shartta katta gastiniца ochib olibdi. Hasaddan ichim yonib ketay dedi. Shunda buningni qo'ymoqdim deb dangal gapirib maqsadga o't dedim. O'zim ham narxlar bilan yotib tanishaman deb mazza qilib o'rnashib yotib oldim. Omad desam mana videoga. Bu xonaning issiqligidan badanlarim voydod yoz keldimi deyordi. Xullas qalam gapni ko'paytirmasdan meni xonalaringning narxi bilan birin-ketin tanishtirib o't dedim. Mana shu 5 kishilik xonani 100 ming so'm deyordi. Seni kallang joyidami? Har bir xona ham 100 ming so'mdan bo'ladimi desam, podpischiklarining nomidan kelsa 70 mingdan qilib beraman deb turib oldi. Mana bu 2 kishilik xonaning narxini so'rasam 250 ming so'm dedi. Buning balandku desam, obunachilarga 200 ming so'mdan qilib berarmish. Buning narxini eshitgandan so'ng men ham Instagramga shartta obuna bo'lib olsam ekan deb, yana podpischiga ko'payib ketmasin deb, yana u fikrimdan qaytdim. Men bu xonalarda bo'lsa 350 ming so'mdan deyapti. Obunachilarga 300 ming so'mdan ekan. Bu xonang nimaga buncha qimmat deb xonasiga shartta kirib ko'rsam, xonada Wi-Fi dan tortib televizorgacha bor ekan. Men ham bugun mana shu gastinsada qolsam ekan deb o'ylab tursam, yana do'stimga foydam tegib ketmasin deb shartta bu fikrimdan qaytdim. O'rtoq, mehmonxona yoqdimi? Mehmonxona qurgan? O'rtoq, mehmonxona yoqdimi qurgan mehmonxona? Qanaqa yoqadi mehmonxona? Nima? Yoqmadimi? Kayfiyati tushdi. O'g'lim, qayoqdan olasizlar shuncha pulni? U qiz bilan kirmaydi. Deb eshikni shartta qilib yopib, "Ha, otam, bormoqri" deb chiqib ketdim.